Ha, o'lmayman deganmiding? Alo. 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 Assalomu alaykum. Alaykum. Qarang, sizga molimni berganimga yarim yil bo'ldi axir. Bir oyda beraman deb olgandingiz. Bu yoqda bolalarim och, ro'zg'orim yarim. Nima qilishim kerak? Berasanmi, yo'qmi o'zi? Berganimni olasan. Berganimcha sabr qilasan. Noroziman, rozi emasman. Rozimisan, rozi emasmisan, ishim yo'q. Assalomu alaykum, Siroj aka. Yaxshimisiz, aka? Bormisiz? Borman, aka. Necha marta qo'ng'iroq qildim, telefonlarga javob bermayapsiz. Aka, telefonlar har xil joyda yotadi. Ko'rmay qolgan bo'lishim mumkin. Shunga shuncha muammomi? Nima muammo, aka? Lafz bormi o'zi sanda? Bir oyga deb olgan molni pulini 6 oydan beri cho'zib yuribsan. Pul qani? E, manga qara. Ko'p mana yoqqa kelib kichkina bu mana asabimni buzasan. Yo'q mol. Yo'q molni. Bersam olasan, bermasam qayerdan olasan? Yozasanmi? Borib yoz. Qo'lingdan nima keladi? O'shani qil. Bersam faqat olasan. Tushundingmi? Eshigim tagiga kelib menga baqirasan. Sen kimsanki menga kelib baqirasan? Hali shunaqami? Pul yo'q a? Aniq bermaysan a? Bermayman. Bo'ldi. Masam bilan qiyomatda gaplashaman. Kelishdik. Qiyomatda gaplashamiz. Tinchlikmi? Nima baqir chaqir? Serqatnov bo'lib qoldi bu odam uyga. Qarz parzing yo'qmi ishqilib? Yo'q aka, qanaqa qarz? Hech kimdan qarzim yo'q. Bu tentak kelaveradi. Siz meni Qarzing bo'lsa berib qo'ygin. Puling yo'q emas, bor. Qarz qiyomatga qolmasin. Oxirat yomon bo'ladi. Yomon. Menga qara. Tushunding a? Bosarcharing bosib ol. Ko'ramiz. Boshga tushganda ko'z ko'radi ekan. Ha, o'lmayman deganmiding? Qiyomatda qarz, qarz. O'lmayman deganding. O'lding-a. O'ligingni xo'r qilaman. Ko'mdirmayman. Ko'mdirmayman, xo'r bo'lasan. Bolalarimni rizqi edi. Qarzingni ber. Ko'mdirmayman. Qarzingni ber. O'ligingni xo'r Qarzingni qilamiz. ber. Qarzingni ber. Berasan. Hozir berasan qarzingni. Ha! Tushmagan. Tushmagan. Allohga shukr. Qarzimni beraman. Hoziroq beraman. Hoziroq beraman. Kechiringlar meni. Alloh, o'zing kechir. Beraman. Nafs balosi sindiradi yigitni. O'zganing moliga nazaring solma. Qarz.